Assalomu alaykum, hurmatli Qo'shko'pir avtosavdon podpischilari. Bugun 12-dekabr 2022 Qo'shko'pir avtosavdondan navbatdagi 2018 yilda ishlab chiqarilgan 70 000 km yurgan metanimiz bor. Tayyor Nexus'imiz sotildi. O'rta yopqi sakina sotildi. Mashinamizni bahosi 105 000 so'm bo'ldi. 2006 yilda ishlab chiqarilgan Matiz bor ekan. Bir qo'l o'zlari olib yetgan ekan. Bir kremna kraskasi bor, bir karel, bir kapsulda. Yurgancha yurgan mashinamizni 25 000 so'm hisoblab oldik. Bu mashinani 105 000 so'm berdik. Rozi bo'lsiz? Razimiz. Xayrli kuninglar. Yaxshi kunlaringizga nasib etsin. Yetdi.